Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva dunyosi va chorva olami nominachalar. Mana bugun 2025-yil 28 dekabr sanasi bilan Qashqadaryo mol bozori yonidan yem xashaklardan video съёмка qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng tarafdagi qizil подписаться ni bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Biz videolarimizni boshladik. Nechi pul ekan bu yerda birisi? 50 ming. Ko'tarildi narxlar. Nechida размер lar? Gulbida. Ha? 91 lik. Bu ham sizdan? Bu qancha? Bu ham shumi? 47 ming. Narxini o'tib berasizlar. Ko'p olgan. Ko'p olsa. Ayt nomerni. 93lik 244. 93lik 240 01 04. Доставка qilib berasizlar. Bor. Mayli. Peshkatala o'g'lim, mayda puling bor ekan. Kimdan ekan bu somon birsizlar? Sizdanmi bu? Qancha bo'lyapti bular? Bular 28 mingdan, yaxshimisiz? 28 mingdan. Размер lari nechi buni? Birligi ham bor, 90 ham bor, 110 ham bor. Nomerni ayting. 97lik 97lik 200 200 03 50. 03 50. Доставка bor. Доставка faqat. Narxini kelsa chiqarasizlar. Narxiga chiqamiz. Bida ham bor, bidani ko'p. Ha, mana bu bitta sizdan, ha? Mana bidani. Bu ham somon ham sizdan. Somon olib, Bu qancha gul ekan, ha? Ayin deyiladi, yaxshi. Ha, gul ekanda. Nechi pul ekan bu? Bular 48 mingdan. 48 Telefon ming. nomer shu. Shu nomer chiqish shu. Размер larni ayting buni. Размер i 1 90 80 dan bor. Bo'ldi. Lekin вес i og'ir. 5 og'ir, ha? Ha, bo'ldi. Bo'lgandan keyin kadr bo'lmaydi ekan. Aka, nechi pul ekan tarix birisi kimdan ekanda? Kim ekandi buni egasi? Sizdanmi bu? Yo'qmi? Egasi yo'q. Bolani katta bo'ladi. Nechi pul ekan bida pirslar? 45 mingdan. Размер lar nechigami? 80 90. Bu somon prischi? Tamam, biz 28. 28. Размер ini ayting buni. 98. Buchi? Bu ham bir xil hamma. Bir xil. Nomerni ayting. 95lik 95lik 190 190 19 32. 19 32 aloqa chiqaverasizlar. Доставка lar bor. Shuncha odam o'tgan deysiz. Mana bu manzara. Hozir. Somon pris qancha bo'lyapti? 28 dan kami bor. Kami bor. Nechidir размер lar? Размер 1 metr. 1 metr ekan. 1 metr. Og'ir ekan, ha? Hali 1 metrning uzunlari ham. Qizlari bor. Nomer 93lik 93lik 896 896 44 48 chiqarasizlar. Доставка lar bor, narxi kelsa chiqarasizlar. Opa. Qancha bo'ladi somon pirslar? Tamam, birsa 30 ming. Размер ni ayting buni. 1 metrlik. Bu ham dag'al xashab sizdan. Dag'al qancha? U nechi pul ekan? 22 ming. 22. Размер lari? 90lik. Ayting nomerni. 90lik kod. 90lik kod 426 426 06 66. 06 66. Доставка bor. Kelishgan holatda. Kelishilgan holatda chiqarasizlar. Qaysi kanaldan chiqamiz? Assalomu Chorva dunyosida. Bu tarixmi deyman, ha? Nechi bo'ladi tarix? 25. O'sha nomer chiqaveradi. Hozir nomer chiqarasizlar. 25. Sizdanmi bu? Kimdan ekandi bu? Mana ega. Bu somonmi, nimadi bu? Nechi yil размер? Ha. Nechi pul ekandi? 35 ming deyamiz. 35 ming, ha? 1 metrlik. 1 metrli. Buchi beda. Bedan 48 ming deyamiz. 48, buni ham o'tib berasiz narxini ikkovini. Ha, bu 48 deyamiz. Размер i uzun ekan deyman. Ha, 1 metrlik bu. 1 metrlik. Metrdan ham uzun. Nomerni ayting. Nomer 93lik. 93lik 322 322 15 93. 15 93. Dastlabki bor. Narxini kelsa chiqaverasizlar. Böyle. Bular kimdan ekan mana bular? Paxtalar. Kattami gap? Kimdan bu? Qancha bo'lyapti bular? Ha? 6 million. Narxi-chi? Bular ham sizlardan, ha? Bular ham 3 milliondan. Narxini o'tib berasizlar. Ha, kelishdi. Ayting nomerni. 97lik 116 316 88 78. 88 78. Assalomu alaykum. To'g'rimisizlar? Aka qancha bo'lyapti bedaprislar? 50 ming. 50. Zo'rmisiz? 50. Gulbida ekan, ha? 50 bitta keldi. Ha, razmeri ichida. 90 91. Bularchi somon birsizlar? 32 ming. 32 ming. Razmerlari? 91 91 ekan, ha? 52 ming. 94lik 337 50 50. Dastak va Qarshi shahar bo'ylab. Hozir karol nomer nechi edi? Qancha ekan somon pris? 32. Razmeri nechi edi buni? 1 metr 90. Gulbida qancha ekandi? 50. Bu razmerlari 90. 90lik ana ekan. Ayting nomerni ayting. 99. 99lik 339 69 32. Rahmatda bular. Nechi pul ekan bular? 2,5 ming. Narxini o'tib berasiz. Nomerni ayting. 97lik 683 683 15 16. 15 16. Kelishamiz. Bo'l. Yaqin bo'lsa Narxga qarab chiqaverasizlar. Qancha ekan bular? Mana zavodni kim deyman ha? Qancha bo'lyapti shang'iloq? 4 million. 4 million. O'tib ham berasiz narxini. Ayting nomerni. 98lik. 88 Ha, 88lik. 673 673 16 73. 16 73. Bular qancha bo'lyapti? Bular 3,5dan 5 gacha bor. 3,5 5 gacha. Bu tilichkalarchi? Bular 3 milliondan 2 million 8 gacha bor. Sizdan ha bular? Ha, bizdan. Nomerni ayting. 88 88lik 764 764 45 46. Yana bitta 45 aksiyasi bor. 46. Yana bitta aksiyasi. Ayting. Mana shunga kim like bossa, Ha. yana 60 mashina bor. Shuni sotsa, Ha. 61-o'ringa mana shu mashinani qo'yadi. Bo'ldi. Bepul. Bepul ha. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Bu nechi pul ekan shang'aloqlar? Kimdan ekan? 2,5 million. Narxini o'tib berasiz. Bormi yana bulardan? 91 lik. 460 11 91 ga aloqa chiqarasizlar. Qara chopadi. Nechi pul ekan somon birsizlar? Kim ekan egasi? 35. Razmerlar nechilik ekan? 91lik deyman ha. Bu qancha ekan? Bu gulbidal qancha ekan? 45 dan. 45. Razmerlari? 1 metr 90. 1.90. Ayting nomerini. 90lik 90lik 669 669 50 50 90 95. 93. Ha, 50 93. Bu qancha ekan bedapris? 45. Razmer necha ekan bular? 1 metr. 1 metr. Mana shundan ha bu? Sotilgan deymi bular? Sotildi, Ha, sotildi. Qurishdagan vidasi, qurishdagan. Nomeri 97lik 2 213 55. 213 55. Bo'ldi. Sal haydab qo'ymadik. Aka, nechi pulga somon piriz? 35 ming. Bekovniki, ha? 212 mayda somon. Razmer nechidimi razmerlar? 90lik. Nomerda ayting. 91lik. 91lik. 218 218 33 20. 35 ming. Dastlabkilari bor. Nechi pul ekan makkangi dastlab? 4700. Arpacha? 4,5. Bu tarixami? 3000 dan tarix. Bug'doy bormi? Bug'doy bor. Ikkovdan bosib berib aralashtirib. 4700. Bug'doy ham? Bu 3800. Yormush aka? 4000 mi? Bu anavini ezilgan ha? Nomerda ayting. 91lik 91lik 456 456 99 99 94. Nechi pul ekan bu arpa? Ko'ribsiz? 4600 arpa. Bu yarmi mana bu? Yarmi. Nechi pul yarmi? Bu anavini ezilgan ha bu? Arpani ezilgan. Nechi puldi bu? 4,5. Bu arpalar qancha ekanda? 4300 Qozoqda arpa. Qozoqda arpasi? Bug'doychi? Bug'doy 4300. Aytay nomerni ayting. Makkachi? Makkani aytavering. Makka 4,5 ming. 4,5. 33lik 970 50 99. 50 99. Aloqa chiqarsin yemman negasi.